U. Vau. Zo'r ekan. Qidiramiz, topamiz. Vau. Topdim-ku. Qani, tezroq ochib ko'ramiz. Vau! Mana bu ajoyib anti-stress jo'jachalarimiz insonning kayfiyatini ko'taradi hamda asabni me'yorlashtiradi. Qani, birgalikda sinab ko'ramiz. Vay vay. Chip chip jo'jalarim, chip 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 jo'jalarim. Qani, boshladik. Oo. Zo'r ekan, qiziqarli ekan. Qani, sura olishini ko'ramiz. Oo, zo'r. Vau. Zo'r ekan. Bu antistress jo'jachamiz juda ham ajoyib va qiziqarli ekan. Faqatgina ichidagi suyuqligi vaqt o'tishi bilan qotib qolishi mumkin. Shu sababdan men 5 balldan 4 ball qo'yaman. Sizchi, necha ball qo'ygan bo'lardingiz?